Assalomu alaykum aziz kovg'a burchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning may oyi uchun munajjimlar bashoratingiz. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'ling, like bosing, boshqalar bilan ham baham ko'ring. Qani like bosmadingiz-u? Ha, bo'ldi, rahmat. Endi boshlasak bo'ladi, marhamat. Altıncı mayda karmik ay tügünleri öz burçlarını özgertirdiler. Bu, her bir yarım yılda sodir boladı. Ötken safarular 18. yıl noyabr ayda burçlarını özgertirgen ediler. 22. yıl yanvar ayı geçe, indi ay tügünleri başka sektörge ötediler ve bular özgergen de bizim hayattaki dikkatimiz başka sferaga karatıladı. 18. yıl noyabrdan başlayıp 20. yıl may geçe, şimali ay tügünü sizin 6. uyingizde edi. Ve sizning dikkatingiz 6. uyunun masalalariga karatilgan edi. 6. uyni siz bilasiz, bu iş, salomatlik ve sog'lom turmush tarzi. Bunda iş mavzusu birinchi o'ringa chiqdi. Hayot tarzingiz, kun tartibingiz o'zgardi. Qandaydir vazifa va majburiyatlaringiz paydo bo'ldi va salomatlik mavzulari bo'ldi. Siz 1,5 yildan beri mana shu mavzular bo'yicha yashadingiz. Ya'ni 18. yil noyabrdan to 20. yil 6. maygacha. Endi esa 6. maydan boshlab shimoliy oy tuguni sizning 5. uyingizga o'tadi va 1,5 yil mobaynida, ya'ni 22. yil yanvargacha sizning diqqatingiz farzandlarga, shaxsiy ishingizga, hobbilarga va sevgi muhabbat mavzulariga qaratiladi. Bu albatta farzand ko'rish uchun ajoyib davr bo'ladi. Katta farzandlaringizning hayotida muhim voqealar sodir bo'ladi. Kelgusi 1,5 yil ichida o'z muhabbatingizni uchratishingiz mumkin. Farzand yoki nevara ko'rasiz, bolalar bilan bog'liq biror biznesni boshlaysiz. Hayotingizda bayram va ko'ngilochar hodisalar bo'ladi. Masalan, sizning yoki farzandingizning to'yi bo'lishi mumkin. O'z ishingizni o'zgartirishingiz mumkin. Shaxsiy biznesingizni kengaytirasiz yoki qisqartirasiz. Yetinchi mayda sizning 10-chi uyingizda to'linoy bo'ladi. 10-chi uy bu ish, karyera, yutuqlar, status va hayot maqsadlari sektori. To'linoy doim vaziyatni oydinlashtiradi, nimanidir tugatadi va oxirgi nuqtani qo'yadi. Bunda statusingiz oydinlashadi. Endi siz kimsiz, nima bilan shug'ullanasiz, ish va karyerangizda nimalar bo'lmoqda? Shuningdek, ish joyingiz va rahbariyatingiz bilan bog'liq yangiliklar bo'ladi. Hayotdagi maqsadlaringiz sari yo'nalasiz. Mana shu mavzular oydinlashadi. 11. mayda Saturn sizning 1. uyingizda orqaga harakat qiladi. Saturn hozir sizning burjingizda aziz kovg'alarim va uzoq vaqt shu yerda qoladi. Faqat 2. iyuldan vaqtincha 1. sektordan chiqadi va dekabr oyida yana qaytadi va ushbu sektorda 23. yil mart oyigacha qoladi. Saturn odatda bizni chiniqtiradi, mustahkamlaydi va kuchliroq qiladi. Ammo Saturn kengayishni emas, chuqurlashishni bildiradi. 11. maydan 29. sentyabrgacha u orqaga harakatlanadi. Bunda sizning oldinga harakat qilishingizni pauzada qo'yadi. Ammo o'z ustingizda ishlash uchun, ichki dunyoingizni tanish uchun va chuqur tayyorgarliklar ko'rish uchun mukammal bir davr bo'ladi. Kuzgacha biror loyihalarni tayyorlang, izlaning, ma'lumotlar yig'ing va rejalar tuzing. 1. uy umuman tashqi ko'rinishingiz, stil va imijingizdir. Balki siz umuman ismingizni, familiyangizni yoki tashqi ko'rinishingizni o'zgartirasiz. Insonlar sizni umuman boshqacha ko'rinishda ko'rishni boshlashadi. Xuddi o'z ustingizda ishlaysiz va boshqa insonga aylanasiz. Balki ozishni boshlaysiz, balki sport bilan shug'ullanishni boshlaysiz. Saturn qisqartiradi. Bunda biznesingizni kengaytirishning imkoni bo'lmaydi. Agar siz hamkorlik munosabatlarini boshlagan bo'lsangiz yoki qandaydir shartnomaning imzolanishini kutayotgan bo'lsangiz, hozircha bular ham to'xtab turadi. Saturnning retrogradligi ko'proq munosabatlarni bitirishga qaratiladi. Agar kimdir ajrashayotgan bo'lsa, demak, ehtimol bu eng to'g'ri payt bo'lishi mumkin. 12. mayda Merkuriy ham sizning 5. uyingizga kiradi. Umuman, mayning oxirigacha 5. uyingizda 5ta osmon jismlari bir joyga to'planadi va bunda siz kelgusi 1,5 yilda sizni nimalar kutayotgani haqida tasavvurga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi.
Merkuriy yangilik va xabarlar va fikrlar planetasi va u sizning 5-uyingizga yangiliklarni olib keladi. Bunda shaxsiy biznesingizda nimalarni o'zgartirish mumkinligi haqida o'ylaysiz. Balki bu farzandlaringiz bilan bog'liq yangiliklardir. Balki homiladorlik haqida yangilikdir. Shuningdek bu tanishuv bo'ladi. Balki siz onlayn internetda kim bilandir tanishasiz va u kelgusida sizning juftingiz bo'lishi mumkin. Hobbilaringiz, ya'ni sevimli mashg'ulotlaringiz bilan shug'ullanishni boshlaysiz. Doim keyinga surib kelardingiz va endi birdaniga masalan o'qishni xohlab qolasiz. Merkuriy ta'lim planetasi. Siz qandaydir kasb malakalarni o'rganishni yoki o'zingiz ta'lim berishni boshlaysiz. 13 mayda Venera ham sevgi, go'zallik va pullar planetasi sizning 5-uyingizda orqaga harakat qilishni boshlaydi. Planetalar retrograd bo'lganda ular to'xtaydi va oldinga harakat qilishga qo'ymaydi. Venera 25-iyungacha retrograd bo'ladi. 5-uy bu farzandlar, hobbilar, sevgililar, shaxsiy biznes va sevgi-muhabbat munosabatlari sektori. Agar sevganingiz sizga puldan yordam berayotgan bo'lsa, unda 13 maydan bular to'xtaydi yoki kamayadi. Shuningdek, ushbu davrda farzandlar uchun yoki ta'lim olish uchun pul sarflaysiz. Yoki ishingizdan pul kelishi to'xtaydi, chunki Venera to'xtaganda daromadlar ham to'xtaydi. Sevgi munosabatlarida esa uzoqdan turib munosabatlar bo'lishi mumkin yoki uchrashishning imkoni bo'lmaydi. Orangizga masofa kiradi yoki janjal ham bo'lishi mumkin. Aytgancha 13 maydan 25 iyungacha turmush qurish uchun yomon davrdir. Chunki keyin ushbu turmushda na sevgi bo'ladi, na pullar. Umuman to'y qilsa bo'ladi, lekin nikohni qayd qildirmasdan turish kerak. Shuningdek, go'zallik uchun har qanday kosmetologik jarayon va amaliyotlarni keyinga qoldiring, chunki yomon natijalar bo'ladi va pushaymon bo'lasiz. Ammo ushbu davrda shaxsiy biznesingizni qayta ko'rib chiqsangiz, qayta moliyalashtirsangiz yoki yaxshilasangiz bo'ladi. 14 mayda Yupiter sizning 12 uyingizda to'xtab, orqaga harakatlanishni boshlaydi. Bu tugatish, ozod bo'lish, izolyatsiya va yolg'izlanish sektori. Pluton ham shu yerda allaqachon 25 apreldan boshlab orqaga harakat qilib boshladi va 4 oktyabrda to'g'ri harakatiga o'tadi. Yupiter esa 13 sentyabrgacha retrograd bo'ladi. Saturn ham ushbu sektorga 2 iyulda kiradi va 29 sentyabrgacha orqaga harakat qiladi. Demak, ushbu 3 ulkan planetalar sizning 12 uyingizda pauzada turadilar, ya'ni orqaga harakat qiladilar. Planetalarning orqaga harakatlanishi esa insonni orqaga harakat qilishga undaydi. 12 uy esa izolyatsiyani bildiradi. Shuning uchun ham shifoxonalar, qamoqxonalar va emigratsiya 12 sektorning mavzularidir. Bunda siz qandaydir bir vaziyatda qolishga majbur bo'lasiz va bu kuzgacha, oktyabrgacha davom etadi. Planetalar ushbu sektorda nimanidir tugatishadi va kuzda to'g'ri harakatiga o'tadilar va shunda vaziyat hal bo'ladi. Balki siz ushbu oylarda qandaydir bir loyiha bo'yicha chuqur izlanasiz. Ayniqsa agar siz laboratoriyada yoki shifoxonada ishlayotgan bo'lsangiz. Ehtimol siz informatsion texnologiyalar yoki programmalash bo'yicha ishlasangiz, unda siz biror loyiha ustida qattiq ishlaysiz. Xullas, agar siz yolg'iz va yopiq joyda ishlasangiz, unda sizda katta yuklamali ish bo'ladi. Agar bu sizga taalluqli bo'lmasa, unda siz uchun ushbu davr tanaffus payti bo'ladi yoki yangi hayot yoki ish qurish uchun tayyorgarlik fasli bo'ladi. Agar siz boshqa davlatga ko'chib ketishni rejalashtirgan bo'lsangiz, unda oktyabr oyigacha rejangiz amalga oshmaydi va bu kutish davri bo'ladi. Balki chet elda ishlash yoki o'qish uchun shartnomani kutayotgandingiz. Demak, bular ham kuzgacha cho'ziladi. Chunki planetalar pauzada turishadi. 14 mayda faoliyat va harakat planetasi Mars sizning 2 uyingizga pullar sektoriga kiradi. Bunda siz yangi daromad manbayini qidirishni boshlaysiz yoki qanday pul ishlab topish haqida o'ylaysiz yoki siz ishingizga qaytasiz yoki aksincha onlayn ishlashga o'tasiz. Balki siz qimmatbaho xaridlar qilasiz, balki avtomobil yoki uy sotib olasiz. Nimanidir qayta moliyalashtirish uchun yaxshi payt bo'ladi. 21 mayda Quyosh ham sizning 5 uyingizga kiradi va energiyalar olib keladi. Ehtimol hobbingizga qiziqishingiz ortadi. 22 mayda esa ushbu sektorda yangi oy chiqadi. Bunda yangi oy sizga yangi sevgi-muhabbatni olib keladi.
Yangi biznes ideyalar paydo bo'ladi. Farzandingiz haqida yangiliklar bo'ladi. Yangi hobi yoki ijod va san'at bilan shug'ullanishni boshlaysiz. Balki oldin biron nima bilan shug'ullangan bo'lsangiz, endi diqqatingiz boshqa tomonga qaratiladi va qandaydir bir san'at va ijod sizni qamrab oladi. Mana shunday may bo'lishi kutilmoqda aziz qovg'a burchlarim. Sizni yaxshi ko'raman, sizga salomatlik tilayman. Horoskoplar to'g'ri chiqayotgan bo'lsa va hayotingizda aynan shu hodisalar ro'y berayotgan bo'lsa, menga bildirib qo'ying. Bu mening keyingi kuzatishlarim uchun as qotadi. Aziz qovg'alarim, o'z talantlaringizni va mahoratlaringizni qidirib toping. Chunki 5-chi uyingizdagi karmik oy tuguni sizni 1,5 yil mobaynida qandaydir bir istaklar bilan yonib kuymaguningizcha shunday qo'yib yubormaydi. 5-chi uy bu qalb uyidir. Bu degani siz qalbingizga yaqin biron nimani yoki kimnidir topasiz. Sizga sevgi va baxt tilayman. Qovg'a burji tanishlaringizga ushbu videoni ulashing.